Mana birinchi prezidentimiz Islom Abdug'aniyevich Karimov Umra ziyoratchilariga qurilgan mehmonxona, 5 yulduzli mehmonxonani tashqi ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Yana va boshqa mehmonxonalar qurilyapti. Mana yerdan osmono'par binolar, hammalari, hamma yoq keladigan mehmonlar uchun sharoitlar yaratilgan. Mana Odinaxon Abdullayeva Tursunboy qizi ziyoratlarni amalga oshiribdi. Alloh rozi bo'lsin. Bering, o'zingiz kelib bering. Ikkita xil qahvali joyga zilib qoladi. O'zimiz ham. Ya. Ko'p oldik bu. Şey, Açık gelen xurma, ajva xurma, payg'ambar xurma, arzon xurma. Ha, да, ha, xurma, ha, ha. Keyin, потом.